Deraza tashlaymi? Man senga oxirgi marta предупреждение beraman, Alibanat. Yana bir marta o'rtoqlaringni uyingga olib kelib, uyingda tusida yurg'izadigan bo'lsang, Ham, брат. O'tayman-da, o'tay Sen boshladim. bu yoqqa qara, to'y, man senga gapiryapman. Sen harun bacha onangni ko'tiga sikasan, bironkasini bitta uyingga kelib, olib kelib bir burda non berganmisan harumi? Dayus. E, sani hayotingga qo'tamsan, amni bolasi bo'lsang, onangni sikkansan sen o'zingni. O'zingni onangni sikkansan sen. Sani xotining. Sani xotin bola chaqangni qo'yib beryapsan, ey. Bo'ldi, Xotinini sen bilan sikyapsan, Ey, o'chiray, onangni sikkan bilan gaplashay, harom. Xotinini sikyapsanmi Alibanatni, O'tayomon? Sen qo'yib beryapsan-ku so'kishga ularni. Sen qo'yib beryapsan-ku. Gapir, yana gapirur. Gapir. Ha, qo'tog'imiysan gapirgani nima? Dayussan sen. Dayussan. Senga bu гостиница emas, dacha emas bu. Onangni sikka odam bor uyga odam keladi. Onangni sikka jalabni bolasi. Odam bor uyga odam keladi, lekin tursida yurmaydi odamni o'rtog'i. Ey, onang qara, mani uyim bitta emas, senga yana bir marta aytaman. 3-4 ta uyim bor. Ular narigi uyda gapni eshitsak, man xotinimni 1200 kilometr nariga tashlab kelmaganman. U xotiningni murrakka omchasi ham qo'toq ko'rishni xohlaydi. Onangni sikay. Omi yirtilib ketdi u bechorani. Bak, sen menga tuhmat qila olmaysan. Ey, Mani onang uyimda o'rtog'im nomiga o'tirgani sikay. yo'q, ey. Ey, onang nomiga sikay. Ketay, onang nomiga sikay. Dayus sansan onasi jalab. Dayus sansan. Ey, onangni omiga sikay. Xo'p. Ves Toshkent dedi. Ves Yunusobod siski bo'ldi, bu yoqqa yuribdi. Akalar to'rtta to'rtta gul, akalar to'rtta to'rtta gul deb. Ramanjon o'zi tashlaganga yarasha bir 100 dollar tashlaysiz. Bog'a bir umr kayf qilamizmi? Ey, onangni sikay, aptingga qo'tog'im. Ichkariga o'tib nomer nima qiling, Ha. telefonlashaylik. Bo'ldi. Bo'ldi. Tushundim. Mana Bo'ldi aka. bu yoqqa aytyapman. Qachon telefon qilay? Bu yoqni o'ylamabmiz u. Nimani? Onangga olib, onangni bilan nima qilib qo'yib, nikohlab qo'yapsan men o'rtog'ingni. Nomerni Sen og'zingga kelgan gapni gapirur. Bemalol gapirur. Senga Ha, можно. nima? Можно senga. Sen bir miyasi yo'q bir nogironni pulini yegan bir haromi bichsan sen onangni sikay alkash. Ey, onang nomiga sikay. Qo'shdim, Ramanjon. Bunga ey, menga qaranglar, sizlar o'ylamanglar. Bu терпила, buni urib so'kib bo'lmaydi, urib bo'lmaydi. Bu qanaqa gapirsa shunaqa ответ berish kerak bu onangni sikaga. Tushundinglarmi? Bu jinni bu. Bu mana bu. Mana bu quloq bu onangni sikay. Sizlar nima tushunmaysizlar? Ha. Sizlar to'g'ri tushuninglar bir narsani. Bu qanaqa gapirsa bunga shunaqa ответ berish kerak. Biror payt lop kelib qolgan payti onasini olib urish kerak, qo'yish kerak, tamom. O'shangacha o'zini hodiga qo'yish kerak bu jalabni balasini. Xotini konchinnini. Onangni sikaydi. Zik nima qildi? Shoh patron yana. Ha, bilasiz-ku. Yomon гнида odamlar ekan. O'tirolmaydi, qara, uzib yuboryapti, gap ko'tara olmayapti. Chunki bu onangni sikaydi, ana shunday qilib g'ururku yo'q, честь ham yo'q. Ana shunday qilib jonini sug'urish kerak bu onangni sikaydi. Xalq bilsin bu qanaqa gandonligini.